bismillahi rohmani rohim assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmasini ko'rish sularni qarsi olamiz man abdulloh yolun qadrli ko'rarmanlarimiz bugun ikki ming yigirma uchinchi yil o'n to'rtinchi may yakshanba har yakshanba kuni a deganda bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan mayli vatanimiz sharqi turkiston va yoki dunyo kun tartibidagi muhim xabarlarni qisqa a shakda oldi bilan mavzu mavzuimizni sunishdan burun bugun hammalarga ma'lum bo'lgandek

pompeo shimoliy koreyaning ariqisidagi kuchni xitoy ishkanligini ilgari turdi mavzuli xabarimiz bo'ldi shundaqla angliya tashqi ishlar vaziri xitoy mavvin raisiga uyg'ur maslasini o'tiri qo'ydi xabarimiz bo'ldi shunala turkiyadagi xitoyparastlarnin vazifalari oshkorlandi mavzui xabarimiz bo'ldi va xitoy tashqi ishlar ministri amerika bosh alchisi bilan ko'rishdi mavzui xabarimiz va xitoy afg'onistondan sharq turkiston islom harakatiga Sərbi Birliyi tələb qıldı, məvzulu xəbərmiz. Və Amerika Floridaya ştatı Xitay fuhradının yer iğiləşini çəkləş qanunnu məqulu idi məvzulu xəbərmiz oldu. Və Kanada'nın parlament əzasına təqdit salğan Xitay diplomat qoğulandı məvzulu xəbərmiz. Şunıqla Təşkilatlar Birliyinın kiňəylədilən kimə şayəti yığını İstanbulda ötüzüldü məvzulu xəbərmiz və Xitay Amerika Təşqiqat İşlər Ministriga narazılıq bildirdi məvzulu xəbərmiz. va xalqaro sharq turkiston tashkilotlari birligi yevropa ithtifoqiga maktub yo'lladi vzui xabarimiz va jek suleyvan bilan vaye ko'rishdi qatorli buabdxaarlarular bu undaq bo'lsa birinchi xabarimizdan boshlab e, so'nayli pompeo shimoliy koreyani orqasidagi kuchning xitay ekanligini ilgari surdi vzumiz qadrli ko'rinmalarimiz albatta shimoliy koreya masalasi tilə gəlinəndə və ya ki dünyadakı hər qəndəq bir diktator küt məyli bu buşu Birmama məsələsi olsun onun kəndiki Şuyadiki Arakandakı müsəlmanları qırğın qılışdı yardım qılıb atqan küt olsun məşində məsələləri davamlıq axısından Xitaydan çıxdıqanlıqı eniq bir məsələ bumu sabiq Amerika mərkəzi istihbarat idarəsindən başlığı şunaqla amerika tashqi ishlar ministeri sobiq e, Mike Pompeo Washington vaqti kela ziyoratini qabul qilib shu yerda qilgan e, so'zida e, nobatiki bayden hukumatiniishu xitoy bilan shimoliy koreyani yadro qurollari planining bog'ilinishi e, to'g'risida texnik aniq bo'lishi texnik keng kang tushunish kerakligini otirib qo'ydi va amerika xitoy bilan shimoliy koreyani bir gavdinin bir qismi o'xshash bir gav deb qarash kerak diye sözünü tehditli. Pompeo söz diyene, biz yadro programlarının programlarının e, öz ara manasvetlik hikayelerini oynayışımız gerek. Amerika ve onun iştipaktaşları Şimali Kore rehberi Kim Jong Un'un un yadro kuralları meselesi hareketlerde Hıhtay Komünist Partisi'ni mi okşaş cevapkar görüşü gerek, cevapkar defkarış gerek diyen sözünü təkildi. Pompeo Amerika Prezidenti Joe Biden'ın Asiyadaki diplomatiya siyasetini tənqid Amerikanın Xıhtay, Rusya ve Şimali Koreya Qatarlıq düşmanlarından tajavuzçılıqı tutkan pozisiyasının intayın az, aciz ve nişansız hikayelikini bildirdi. Ee, Şundakla Pompeo yine Amerikanın bir hatarlık çüşençisi hakkında e, Amerikanın bir hatarlık çüşençisi nimi üstüge kurulansı asaslıq ediyesi tehditini yok dışı tayındı. amma lakin bugünkü e, Biden hökuməti bolsaq uşaq çüçək işlərgə Ukrayna məsələsi e, uşaq çüçək hücumlar hücumlar haqqında gəlp qalsan onun kəndin Çinindən Cəssizlik şəhəri məsələsə ötkəndə e, bu şəhər balon məsələsi köp tüliq aylandı bu yerdə 5 gün özünün dörd üstüdə uçub güsə heç qandaq iş qılmay onunla arlaşmasan e, İranlıqlar dostlara uçquçu siz ayırublan satkəndə İranlıqlar bilan yadrov kilishmə haqqında ABŞ səfəti öldəsə bunda məsələni xitoy raisi shi jzenon yoki kim jong un shimoliy koreyanig raisi bu amerikanin bundoq pozitsiyasini bu, ko'rgan vaqtida ha dunyoga e, biz nima ish qilsak qandaq tajovuzch qilsak qil лд eкanmiz deb <is> de, amerikani e'tiborga olmaydigan dunyoga amerika qilaman deb de, bu bundoq bir amerikani yo'q ekanligini his qildi va bundoq bo'lgan vaqtida albatta e, keskin bo'lmagan vaqtida nachar tabiatli kishilara yoki kuchlarga ilham küçüklerini ilhamlandırdı Amerika'nın bunda e, pasif pozisyonu kıpkılışı diğer şekilde e, bu işbadını bildirdi mi? Ve meselenin bu rayındaki e, meyli muşu ıhtayın atırabildi nurgun e, şarkıdan bu asiyalık devletlerin olsun, Japonya meseleleri olsun. Bu yerdeki rayındaki asaslık meselenin e, ne mi desem? Amerika'nın muhabbet rehberlikinin bulmasıdır bu rayında. Bulgan bolsa bundan almayı tedirgin. va shu e, xitoyningki piyonyonniki yadro qurol masalasini qo'llaydigan qo'llamaydigan savol so'ralgan vaqtida a bir qaltis savol bo'ldi bu she bilan kim jo bu masalada uzun bir tarixiy munosibt va e, buni bilishimiz kerak deb e, pompyo yana har qandaq ko'rishish urinishdaran shimoliy koreya masalasida xitoy shimoliy koreya munosabatining chuqurligini o'ylashgan asosda bo'lishi kerakligini bildirdi xo'sh yana bir xabarimizga kelsak angliya tashqi ishlar vaziri xitoy muavvin raisiga uyg'ur maslisini o'tirg' qo'ydi albatta e, bu ilgari maslanga bu tashqi ishlar e, James jaymes e, er bir qancha qanchaa biz o'tgan aftami esimda qolshcha o'tgan af bu xabar bu buun munobtli Xitoyning buu mu harbiy jiatiki uch qashkori bo'lmaganlikqa norozilik bildirganda uch qoshkori bo'lish kerak deb niyatini oshkor qilish kerak deb bu buqam hammamizga ma'lum angliya podshoga toj koydirish marosim munosabati bilan Angliya kelgan Xitoyning muavin raisi bilan ko'rishib Hong Kong, uyg'ur va tayvan masalalarini o'ttir qo'ydi angliya tashqi ishlar vaziri James kelaverdi bu uchrashda e, bu yerda juma kuni uchrashda Xitoyning mau raisi Han Jing bilan ko'rishganda e, Angliyaning Hong Kong sharq turkiston va tayvan masalasiga bo'lgan ko'z qarashni o'ttirga e, qo'ygan u e, ko'rishdan keyin twitter e'lon qilgan so'zida xitoy bilan aralashish, ya'ni bu xitoy bilan bo'lgan munosabatimiz deganimiz iyg'ir ixtilof bor va hamkorlash muzokara qilishni bugun man xitoy muavvin raisi xanjonga Hong Kong, Uygur va tayvan masalalariga bo'lgan ko'zqarashini o'tirib qo'ydim biz yana iqtisodiy munosabat klimat o'zgarishi va e, qatorli boshqa jihatlardaki e, masallani e, bu masalalani muzokara qildik suhbatda degan shaklda titerda e, buni isbotegan bu uchrashish xitoy bilan angliya munosabatni nuqtisiga tushgan bir vaziyatda bo'lgan bir uchrashush bu ishbodami ana shundaq vaqtda berilgan e, bildirilgan bir ishboda e, angliya davlat bexatarlik sababidan hammamizga ma'lum xitoynin angliyaga mablag' silishini chaklagan edi va ilgari londonda qilgan so'zida xitoyni harbiy keng shariki tinchlik davrida e, ko'lami chong bo'ldi angliya xitoyni busauchiq bo'lishga chaqirdi degan shaklda o'tganda mandeganimdek bu ishbodani bildirgan edi tashqi ishlar vaziri xo'sh hamda yana so'zni oxirida edi uka garchi angliya xitoyni uyg'urlarga tutgan muomilisidan bezor mu? lekin ammo angliya xitoy bilan ijobiy aloqani saqlaydi degan so'zni qilgan edi o'tganda xo'sh yana bir xabarimiz keladi turkiyadagi xitoyparastlarni vazifalari oshkorlandi qadrli ko'rirmanlarimiz

turkiyaga kelishdan bir qancha kun burun qo'limizga takkan uchurlarga e, ko'ra oshkorlangan bu nima bu ilgirki ilgariki ziyoratlarshu aqashqadi ziyoratlar bu mazkur o'maknishu xitoyniki turkiyadiki shinjonlik muhojirlar sayohat umiki deb e, kutib olanli va ularga e, shu atalmish uy'ur xalq hukumati muhojirlar ishxonasi tarafidan tuzilgan qizil tashliq kitob tarqitib berilganligi u suratni bo'lishi kerak buyerda va ularnin turkiyadagi xizmati chunki xitoy o'zi e'lon qilayotgan bizga kelgan bu rasmlarda bularninki e, bu manqurtlarninki turkiyada qandaq qandaq vazifa qildia qandaq vazifasi borlii hammasini uch qashqara xitoy e, taqatqan shu kitobchada hammasihamd buni biz kundulik xabarimizda tafsiliy holatshuqizil tashli kitob Bu yerdə barlığ isimliklər bu larınki, Türkiyədə və və qındaq-qındaq vəzifə ödəyənlərinin hamısı tilığa eləndi. Məyli Müstəyinə İsmaildən başlayıb Ərafat alcan Dilyar, Pəridə, Lincoln Ling, Yarqan Toy İslam Sabir bu da bu yerdə fətnə qılıb atan vəzifəsi Məvluda Əsiz, İqtisadi Məcəllə Xadəm Qızlar Birlişməsi rəisi Türkaydı kimi, Halmet, Türgey İqtisadi Dostluq ticarət cəmiyyəti rəisi digəndək hamısının bütün qılıb atdığı işləri Əbti Bäşirəsinə Xitay akilləri xojayilləri içib atdıqdan bunuda. Və onu Xitay mərkəzi bu öməkini Xitay mərkəzi komitə birlikdə bölümünün təşqi işləri məsul tüvəndik altı xadimi onlara həmrəb olğan. Bunun kəyndikləm çıxanasam, məsələn birincisi Jiangchun Xitay mərkəzi komitə birlikdə bölümü 8-ci idarəsi 5-ci başqarmasının 3-cü idarəlik tədqiqatçısı, ikincisi Guan Weiwen, Xitay Mərkəzi Komitə Birlik Şöbəsinin 9-ci İdarəsinin 5-ci Başqarma Xadimi. Kitabxanahanə Xojayilər, Qaraqoylu. Yü Ruimin, Xitay Taşqi Şəxslər Nazirliyi Konsulluq İşləri İdarəsi, Miqrantlar Bölmə Məsləhçisi. 4-cüsi Mao Yusen, Xitay Taşqi Şəxslər Nazirliyi Konsulluq İşləri İdarəsi Miqrantlar Bölmə Kadri. Və 5-cisi Wang Yong, Xitayın Türkiyə Anqara Baş Elçixanası.

ta'tir tashviqotiga vosita bo'lib berib dunyoga uyg'urlarga ilib berilayotgan shuncha valaqatliham bu jinoyatlarni hammasini oqlash uchun bejandil xizmat qilayotgan maxluqlar b tarixning ahlatxonasida butun hech bir zamon o'chirilmaydigan darajada yeziladigan maxluqlar a buni albatta har bir millatimizni h har qandoq bir kishininki buni qubul qilishi hattoki rginasiy radiosidan kelgandakein bular biz xabarni berganda kekin bular turkiyaga kelgandan kekin ziyorat qilib mayli shu zaynashni bo'lsin yoki sabirni bo'lsin ziyorat qilib telefon qilsa shuncha bola qilgan gaplari qo'pollik bilan hatt o'zini hech qandaq normal holatda qozoq bo'lsa zaynash imoil bo'lsa normal biz o'zimizni tug'ilgan yerimizga berib ziyorat qilib keldik nt yaxhideylgan qilchilik hiilo'ish yo'q sabrniham maqt qil olsi butunlay humuxbirning svolia nagbag'alliimni so'rasha haqqim yo'q degan gapni ko'rdi bu millat qandaq javob berdi g'allaqanda bu turdiki maxluqlara albatta vijdon hech bir narsa bo'lmagan maxluqlar hech bir narsa bo'lmay yashayveradi bugun shu xitoy aqillarga xitoy xo'jayinlarga ishonib xo'sh təfsilat nə elətdi biz gündəlik xəbərlərimizi təfsil edəcəm. bu yəni həm də əlbəttə hamımıza məlum bu şü Xitay-Amerika münasibətində yerlikləşib duran məsələ bulubmu casusluq şəri məsələsindən ki bilinkimiz yarın Xitay qəlib bardağan ziyarətini əməldən qaldırıb bir yerlik bədi. keçən həftə Xitaydakı Amerika baş konsulları bir bəşəriət bədəmdə biz görüşə hazır. Diyen din kin elip belirgan bir görüş yemdi. Taşkışlar Ministeri Çin Gambilen, Beycan'daki Amerikanın konsülü e, Nikolas Burnes görüş yemdi. Körüşte elbette bir adı yani Hıhtay özününki sepsetisini bu ronki en muşim sözleri bulsa. Hıhtay Amerika münasuitinin yerikleşişi, yeraklaşışı. İki devlet e, üçüyle emez, yeraklaşsa emmezge ziyni var. E, münasuitinin yakışı buluşu. Dünya üçün mü intayin muşim ubu diyen sözü bu. yana shu o'ziniki amerikaniki bir qator bugungi saviyaga yetishi ameria xitoy munosbatida amerika tarafning bir qator xato so'zlari va harakatlari xitoy amerika munosibiki tasdi qo'lga kelgan aktiv harakatlantirgich kuchni buzib tashlab uni qildi buni qildi deganda kamisil o'zining sapsatisini sotdi va shunda qila yanala amerikaninki u chingoni talab qilganda amerikani xitoyni egilik huquqiy bexatarligi taraqqiyot manfaatiga ziyon o'tkazni totis tayvan maslisida bo'lgunchilarga qarshi ularni qo'llamaslik bu degandek e, o'zining de xitoy talablarini o' qo'ydi bu ko'rishda buniadeganlii holatda xabar berilmadim xo'sh yana bir xabarimiz kelayli xitoy afg'onistondan sharq turkiston islom harakatiga zarba berishni talab qildi mavzuli qadrli ko'rinmalarimiz albatta Afğanistan Taliban hakimət kəgəndim bu yerdənin bu rayonunda onların qolğu keltirəş üçün qancilik e, törəşqanlığı biz köpdigən söhbətləri ötüzdük bu məsələdə e, mütəxəssisimizin sözlərini aldıq e, hazırgəçə bu yədi timsixlaq yürüdükdəyəm bu şü rayonunda e, özəm

nurg'un e, gaplar va xitoyni asosli butun mahsii e, terrorlikka qarshi turish va'dasini afg'oniston bir amal qilsashuna shunim shuni chuqum ado qilish kerak xitoy xodimlari va organlarini bexatarligiga kafolatlik qilish kerak deb bu tashqi ishlar afg'oniston hozirgi hukumatni tashqi ishlar muttaqiy tashqi ishlar ministri amirxon muttaqiy buni bilan ko'rishganda bu so'zni o'ttirg'a qo'ydi va qo'ygan vaqtda yana so'zda yana so'zni oltirib e, nim gapiri deganda pokiston terrorchilari pakiston toliba va sharq turkiston islom marikni o'zi olgan terrorlik kuchlarga zarb berishi va xitoylarning bexatarligiga kafolatlik qilish irodasini chin dilidan o'rinish kerakligi haqida Amerika amirika vazni to'qqizinchi maydagi xabarida xitoy tashqi ishlar ministiri ching'on afg'oniston islom amirligining e, muvoqat tashqi ishlar ministri amirxan muttaqiy va pokiston tashqi ishlar ministri bilaval budtu zardari e, islomobodda bashaxitoy afg'oniston pokiston tashqi ishlar ministrlari di o'tkazib uch taraf keyin yuqoridagi so'zni afg'oniston bilan bevosita ko'rishgandimi dedi chin va uch tarafni birlashma bayonotidimi ayrim tila bayonotni ichidami o'rtaq butunshu ani qilmiz mani qilmizmi db o'rtaq qildgan ishlarni tilg'alib yana o'shada Pakistan tolib sharq Türkistan İslam ark qatorlilar e, bu davlatlarni hech qaysida harakat qilishga boshqa bir davlatga qarshi harakat qilishga ruxsat qilmaydi u bu deganda bu so'zlarni e, tilg'agan o'rtoq bayonotdi e, demak biz bu masalani albatta e, e, juma kunigi vaqva ve muloiz programmamizda taid muloyiz qildik suhbatlashdik va shu suhbat programmasidi ko'rishinlani umid qilamiz xo'sh amerika filorida shtati xitoy u yer egilishini cheklash qonunni ma'qul dedi butun dunyo qilish kerak asli bunda e, masalalani qonunlarni e, yo'l qo'yish kerak go'zal bir e, vaqtida uyg'onishdey xitoyningki e, numussizligi xitoynig butun dunyoda qaysi davlatda de bo'lsin shu yagi qurutdek e, yeyilib qandoq ta'sir ko'rsatdi alaqana biiamdamiz amerika Florida shtati qonuni ma'qullab xitoy puxralini shtatni yer egilishini chaklagan bo'lib navbatda amerikadii yana o'n necha shtat bunaqa egishishni o'ylashmoqda kan amerika ozi sakkizinchi maydagi xabarda e, berildi bu xabar filorda shtatining xitoy purni shitni yar egilishini chaklash haqidagi qonun loyiasi

yüzünü putunu yığan dastan birini və əsk dastan birini tepbəlib bu əsl azaldan biznin yerimiz dəyişdimmi tətilməydi yana Xitay. Şunun üçün dünya uyğunış kərak bu məsələdə. E, bu qanunla isə Rusiya, Şimali Koreya, İran, Kuba, Vinzoela, Suriya, Qətərli, Çətəl düşmən dövlət buxralarının hərbi baza və ya halıqlıq ul silahlarının bir mil dairəsi iç-i-digər sətəvi çəkdənən olsun amma Xitay gəlgəndə Xitay buxralarla

Hoş. Hoş. yani bir haberimiz geliyordu. Kanada'nın parlament ənzası'a tehdit salgan Xtay diplomat diye. Elbette bu mu? Hepti işçi de qul işte e, bir haber. E, 8. May, emmiz ki məlum bu, Kanada'da Uyğurlar meselesi söz kalıp e, kanun makulun sebep səbəb bu parlament ənzası Michael Chung'un məsilisi e, oldimiz gapilimaa buniki xonkonniki tuqqanlarga takdis selish ya'ni xitoy diplomatiniki xitoy alchisiniki shu kanadaniki bu masala kun tartibiga kelib isbotlanib qolgan ekan bu jiddiy g'ulg'uli qo'zg'di kanadada albatta va uqm qo'g'ilinish kerak degan masalar o'tiri qo'yilib oxiri qo'gilandi kanada tashqi ishlar ministri melani chuli bayonotida xitoynin kanada turish diplomati ja veynin qarshi ilinmaydigan shaxs deb e'lon qilinishga qaror berilganligini bildirdi va shundoqi so'da man kanadanin har qandaq shakldagi ha ichki ishlarimizga oralashishiga yo'l qo'ymaydiganliina iniq o'tirib qo'ydim agar Kanada turish har qandaq diplomat xodimi bu xil qilmishlar bilan shug'ullanadi ekan ular qo'g'lab chiqirildi deb ogohlantirdi albatta e, maykl choniki deganimdek endi de bu masala <coughs> o'ttirg'u qo'yilganda ekin bunimasiz xitoylar maniki bu xitoy diplomatni iniq jinoyati xitoy butunlay inkor qildi amdi biz to'machi axboratlarda hatto xitoy aқпoratlardam та kanadani yar shar xitoy axпortlarda bu masala inkor qilib turiboan bilan uni rost ekanlig bu iniq bir jinoyatio xity nima ish оныңға desa ununga o'xshash javob qayturman deb bu kanadaning orliqda ya'ni kanada diplomatini xitoyning diplomatini qo'glab chiqirib bir qancha soat o'tgandan jennifer bu tadbirni kanadaning aqlga sig'maydigan harakatlarga qarshi qo'llananmu shu darajada uyo'q shunday bo'ldi o'ylab qoqaylir ya'ni bu kanadani albatta buni bir o'rnak bo'lsin har qandaq bir chunki bu qitim agar qo'g'lab qo'qlab chiqrmas chiqmasa maykl chon qoqlab chiqirlmasa kanada har qandaq davlatniki masalan haligancha ish qiladigan e, bu ishga yo'l ochib bergan echibagan degan shaklda e, qattiq talab qilgan oxirida talab qilingani bo'yicha qo'glab ammo chiqirildimo xitoymi bilan shanxayniki kanadaniki diplomatini qo'glab chiqadi xo'sh yana bir xabarimiz kelayli tashkilotlar birligining kengaytirilgan kengash kengasha yig'ini istanbulda o'tkazildi mavzuli xabarimiz albatta <coughs> bu to'qqizinchi may istanbulda o'tkazildi xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligining ikkinchi ikki ming yigirma uchinchi yili yildiki sli kengaytirilgan kengashyin bu yig'in albatta turkiyadagi e, tashkilotlar birligiga a'zo e, tashkilotlarniki a'zo va a'zoemas tashkilotlarning e, mas'ullari jamoat e, arboblari birligidagi de, olimlar degandek e, turkiyadagi istanbuldagi ba tashkilotlar qatnashishdan boshqa e, tor orqali tashkilotlar birligi az e, yevropadagi va turkiyaning boshqa joylardagi jamoat e, arboblari va tashkilot mas'ullari ishtirok qilgan yani bu yig'inga albatta yig'inda idoyatulla og'zxona tashkilotlar birliginiki raisi idoat bu yda birlikninki qilayotgan xizmatlari qandoq m shu ikki ming yigirma uchinchi yilda ya'ni ilgarh biriniyig'in uch oyni oldinki yig'in echilib u yerda ilingan qarorlar bilan hozirgacha qilingan Roya Kıçkırlan hizmetler növettik ki ıı, Türkiye'nin vaziyetindeki deki kılındığan ve kılınıp boğan hizmetler hakkında dokunat verip ıı, öttü ve bundan kendi kılmakçı boğan muhim hizmetlerine mutlu gelip öttü. Akırda ıı, Abdülşit Efendim başkatım bütünlüğü ıı, tefsili halette dokunat beri kılındığan hizmetler hakkında ve onun kendinden barlık şöyle katlaşkan mikmalla ıı, söz bir söz kılıp ayrım ayrım söz kıldı. və qızındıqan xidmətlərlə haqqında müzakirələşib birlik keçən xidmətlərin, qızılış qütəgəçlik xidmətləri haqqında ortaq fikir ikədən. Xoş. Yenə bir xəbərimiz kəsək, Xitay Amerika Təxcir İşlər Nazirliyinin Amerika Təxcir İşlər Nazirliyinə narazılıq bildirdi. Davamlı şü narazılıq bildiribləm ödəb getsən qayamdıqda. Qaxışıb yığılıb deyəndə həm Scroll. bu Wang vani torini o'ninchi maydagi xabrda xitoy tashqi ihlar ministrlik bayonotchisi vanen ameri tashqi ishlar ministri antonio blinkinninki erkinlik sariyida qilgan bir so'zi buda Wang inbindan bir muxbir savol so'raydi amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken arkinlik sariyida o'tkazilgan yilliq arkinlik mukofotini tarqitish murosimda qilgan so'zida diktator rejimlarnin insoniyatning hayotiga qulaylik yaritib yotgan pitexnika vositalarni zulum mashinalarga aylantirib olganligini tila lib misol sifatida xitoy rejimini shin ya'ni sharq turkiston tibat qatorli joylarda xalqning denaa fikrlarini to'plab gen asosidagi nazoratni yo'lga qo'yganligini tilga oldi buni qanday qaraydi xitay deganekan xitay har doim biz bildian shaklda butunlay inkor Ya, bu so'zga kishini an tan qoldirdi amerikani bu so'z deb qarab a totirib ketgan yuzi bilan bu yerda kishini ang tan qoldirdi bu so'z xitoy shaxsiy siri qaysi millatdan bo'lishidan qat'iy nazar qonun tarafidan qug'dulmish qonun tarafidan qo'g'dildi deb bildiradi qarab boqadi shu chiroy'oya u yani numussizlacha otib gen kangdra to'plagan va ishlatgan davlat ekanligi kim ishlatgan davlatni Amerika ekanligini bildirdi buni da'vo qildi kishilik huquqni ko'zs tashkiloti bo'lsa 9. may xitoy tibat va chinxay rayonlarida kang ko'lamda denaas to'plganliqa biznin sharq turkistonda yillar burun davom qilib bo'lgan bu narsaumiyada kang ko'lamda to'plaganli oidka borligini yerlik soqchilar kang ko'lamda harakat qilib atalmish jinoiy harakatlarni oldini elish degan nomni biznin vatanni qanda qilgan shuni qilgan o'xshaslab jinoyatchilarni e, jinoiy cinayet harakatlarini oldini olamiz oldini ola uni qilmiz buni qilmiz deb mushu nmda dnaavsochilarni era kirib shikirlab kirib o'y o'y kirib butun insonlarnin qon avrashki to'planlii bin qurbonlarnig hammasinin majburiy qon avrashkisi yiqqanligini kalıqan mısın red Kişilik hukuk 9. May. Qarapı qaydı. Yukur yillar burun Şarkı Türkistan'da devam etken bir nesil. Şunun için bu Antony Blinken'nin erkelik sarıydı kılığan sözüdü mü? Yıllar burun Şarkı Türkistan'da devam etken kılığa işare şekilde yukur seviyedeki biyolojik teknikler yeni gen asasiydeki nazaretki müyesser kıldı. Hıhtay bu teknik hazır Uyghurlar'a köplep tedbir kılığa tutu. Hazır bu hal degan so'zga bun ishorat qildi manumisiz xitoy o'xshashlam inkor qilib yana buni ayblaydiamirkini xo'sh yana bir xabarimiz keladi xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi yevropa ittifoqi maktub yo'lladi albatta bu maktubni yo'llashlikka sabab biz kun 10. may e, yo'lladi bu maktubni chunki xitoy yevropa ittifoqi munosabati biniai tashqi ishlar bexatarlik siyosat masalalari strategiik muzokara yig'ini ochilyoi yevropada xitoy bilan bo'lgan o'tiris bu yig'in echilayotgan davom qilayotgan mazgilda xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi yevropa ittifoqinigi yigirma yetti davlatning tashqi ishlar ministrlariga tashqi ishlar ministrlariga bu yerda xitoyning vatanimizna elib beryotgan ...esli bir yerdeki ki bütün cinayetleri tilgaylamayan bir şekilde kandak cinayetlerini kılıp atkallıkı Şarkı Türkistan, Tibet, Mongoliyan özü çıkan e, bu yerde özünü küçüğe durup dünyada kendi emekçilik siyaseti, dünyada müşterilik zor havalılık kılıp atkan olsa e, bunun esli... E, menbası bir yerde Şarkı Türkistan, Tibet, Mongoliyada nimelerini kandak e, bastırış, dehşetlik, e, bastırış eğilip beri atkallıkı, kırgıncılık yürgüzü atkallıkı bularni hammasini tavsila holatida e, tilg'a ilib e, mushundoq ahvol iyg'ir bo'lishiga qaramay sharq turkiston va tibat mong'uliyada e, xitoy irqiy qirg'inchilik jinoyati orqali xalqaro tinchlikni buzish qilmishni davom qilyapti e, xitoy yana xalqaro jamiyatdan sharq turkistondagi kishlik huquq tavsianchiligni hal qilishika har bir urinishini hammamiz bilamiz yevropami nurg'un masalan o'tir qy xitoyga mayli majburiy hamekmas bo'lsin amerika bo'lsin buni o'tturib quyad butun xalqaroni bu urinishlarni butunlay qat'irat qilib bu masalalani o'zini ichki ishkaligi jor seib kelo bu maktubda tilga xalqaro tinchlik tartibni buzganligi xitoyning bu qilmishi orqali sharq turkiston xalqi xalqaro jamiyatning bir qismi ekanligi yevropa ittifoqia a'zo davlatlarning sharq turkistondagi xitoyning irqiy qirg'inchilik siyosatining mohiyatini o'ylashib Яңадан Еуропа итепга Хытай стратегик нуктый нәзерне барпа кылышы күрсәтлегән. Әвәтлеген бу хатта. Мектептан ахырда без Еуропа итепга азат дәүләтләренә ишгал кылындыган Шәригтürkистандык уйгыр ва башка халыкны когдышы нишан кылган алда Хытайга бесим, Хытайга бесим килеп Шәригтürkистандык иргый кырыгынчылык җинаятыны ахырлаштырушыга, ахырлаштыру өчен xalqarolik nazorat sistemasi qurib chiqishga sharq turkiston xalqi oldidagi qonuniy va axloqiy majburiyatini ado qilib xitoyni xalqaro qonunga xiloflik qilish qilmishini javobgarlikini ustiga elish uchun xitoyga besim qilishga chaqiramiz degan shaklda go'zal bir maktub yo'lladi tashkilotlar birliki albatta buni go'zal bir natijasi chiqishini umid qilamiz xo'sh yana bir xabarimiz kelayli jek Sullivan bilan voiy ko'rishdi Hoş. 10. 11. May e, esli asli boş, başta Beycan'daki e, ya Amerika'nın Beycan'daki baş konsülü Nikolas Burnes biz tayya biz köylü şirketi yani ipin 2. May o bir işaretini verdi. 8. May e, Çingan Burnes köylüsü de aldı onun kendinden 10. 11. May Karabakaylı yani. 2. May'da de, hep de 10 günlük yıllar yüz ko'rishishlar o'n o'n birinchi may oqsaray davlat bexatarlikkish maslahatchisi jek sulivan bilan xitoy tashqi ishlar ilgirki xitoy tashqi ishlar sobiq ministri va hozirgi xitoy tashqi ishlar xitoy markaziy siyosiy ishlar qo'mita a'zosi sobiq qri tulkiyadav bilan ko'rishib bu yeqda avstriyanin poytaxti viyanada ko'ishdi Hatta bu köylüştü ki videolama hazır ilan kılındı da. <laughs> Bütünle <laughs> bir kanç parça resim ilan kılındı. bu yerdeki köylüştü mü yanıla e, ismini aşkarlaştığına halim olan bir, bir yukarı derecelik emeldar. iki tarafından iki gün içi de tahminen on saat yıkın sökbetle aşkarlaştığına halim olan. Yani ciddi bir sökbette elbette bu. Yani nurgun meselelerin elbette e, Amerika tarafından ilan kılınan bu yerda faqat ikki tarafdanmas ijobiy shaklda yaxshi yaxshiavoa odi ilgarki uchrishii qaraydigan bo'lsak mayli olyaskai ko'rishgan uchrashuvlar bo'lsin noi jiddiy sug'uq bir ko'rishlar bo'ldi chingoni ko'rishdi bo'lsin bu ko'rishdi e, bo'lsin yumshoq o'tganligi bizga bilingani qo'yganligini e, samimiy ijobiy muzokarada bo'lganligini tilga bo'a albatta e, ammo xitoy axborot vositari bo'lsa deydi desa suliyvan ya'ni amerika tarafdan bizga manda deb amerika manda dedi deb xitoy o'zining xalqiga buni popos qildi sulivan vania amerikaning tayvan munosabati qonuni uch birlashma bayonot olti kafolatni asos qilgan holda bir xitoy siyosati siyosity chingturanlii qayta ta'kidladi amerika buni ta'kidlab ta'kidlamadi bizga ey xalqim deb xitoy o'ziga xalqiga buni bildirdi va deydiki tayvanning mustaqilligini amerika hozirgi holatni bir tarflama o'zgarishiga qarsh turuvdi tayvanni mustaqilligini qo'llamayddi deb xalqiga bu to'xtamayshu buni buni dedi deb degandek xabarlarni ko'plab tarqatdi xitoynigi axborot vositalari demak albatta bu haqdami yuqorida deganimdek qirq ikkinchi sonida buni haqida suhbat o'tkizdik u suhbatni ko'rish umid qilamiz xo'sh demak qadrli ko'rirmanlarimiz mana shundoq masalalada har xil n vaziyat kun tartib jiddiy shaklda ketyotidi ovoyman xabarni ichida bolib kanadani nemisi kanadadii xitoy diplomat qo'lanan masala haqida ұнтып deb unutib qolibdiman husayn je бар bor bu qo'glangandan keyin kanada axborotlar vasıl, axborot vositalarida e, husayn jei masalasi tiandeb xuddi maykl chong uyg'urlar haqida gap qilib xitayni dushmani bo'lib takdidsh tahdidga uchrab unikdan kanadaniki xitay diplomati qo'glangan bo'lsa uyg'ur masalasida o'z millati uchun gapgan kanada puhrasi bo'lgan husan je o'n yetti yildan buyon xitay turmasiga ketibyotganlii kanada hukumati va xalqiniki bu masalani xəmi güclük şəkildə Xitayğı otdurğu qoyuş gəlməli digərlərinə dilə ağan şəkildə Kanada tərəf qolurdum bu xəbərlərimi çıxqon idim. Bu isimiz olsun. Demək, məşəklə hədirə görəmələrimiz Allah ömür versə. Etki xəbərimizdə həftə axırda həftlik xəbərimizi görə biləcəksiz. Aman bağışlar. Assalamu alaykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.